Bugungi kunda boshqaruv lavozimlarida ishlovchilarning 26.6%ini ayollar tashkil etadi. Xususan Oliy Majlis quyi palatasida faoliyat yurituvchi deputatlarning 32%, Senat hamda mahalliy kengashlarda esa 25% xotin-qizlardan iborat. Ma'lumotlarga ko'ra, avval ushbu ko'rsatkich 2 barobarga kam bo'lgan. Raqamlar kattalashmoqda. Ayollarning huquqlarini ta'minlash, zo'ravonlikka qarshi kurashish hamda gender tenglik masalalari ham alohida o'ringa ega bo'lmoqda. Ammo mamlakatimizda shu vaqtgacha ushbu masalalarni tartibga soluvchi qonun bo'lmagan. Bu haqda Oliy Majlis Senati va ayni damda gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha komissiyasi raisi Tanzila Narbayeva ishtirokida o'tkazilgan yig'ilishda ma'lum qilindi. Davlatimizda ayollar bo'yicha qonunlar qabul qilinyapti, yoki bo'lmasam prezidentimizning qarori, farmonlari, hukumat qarorlari qabul qilinyapti. Lekin bizda bu bo'yicha bir konsepsiyamiz, dunyoqarashimiz bormi deganda, bizda albatta yo'q. Mana shu hamma qonunlarda aytilgan narsalar boshqa. Shuning uchun biz gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha strategiya ishlab chiqishga qaror qilgan edik sizlar bilan birga komissiya a'zolari va bugun sizlarga men axborot bermoqchimanki, mana shu strategiya ishlab chiqildi. Xalqaro ekspertizadan o'tkazilgan ushbu hujjat 8 yo'nalishga bo'lingan bo'lib, bunda nafaqat gender tenglik, balki zo'ravonlik hamda tazyiqqa uchrayotgan ayollarga erkaklar bilan teng imkoniyatlar yaratilishi ham belgilangan. Butun dunyo bo'yicha mana hozir bizni tanlagan yo'limiz to'g'ri ekanligi e'tiborga olindi. Mana bitta sport chorshanba kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan O'zbekistonga taklif bildirilgan. Biz shu uchrashuvni o'tkazamiz. Ya'ni Markaziy Osiyo davlatlarining gender masalalari bilan shug'ullanadigan mutasaddi rahbarlari, ya'ni ular ham masalan menga o'xshagan rahbar bo'lishi mumkin yoki bosh vazir o'rinbosari bor. Mana shunga o'xshagan rahbarlarning uchrashuvi o'tkaziladi BMTning shafeligida va O'zbekiston 2021-yilda hamma Markaziy Osiyo davlatlari uchun tajriba davlati bo'lib tanlab olindi. Shu bilan birga yig'ilishda xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Bandlik va mehnat munosabatlari vaziri Nozim Husanovning ta'kidlashicha, Mehnat kodeksiga aynan mana shu mavzuga oid 19 ta moddadan iborat yangi bob kiritilishi rejalashtirilmoqda. Bandlik vaziri sifatida nima deysiz? Bizi ayollarimizning kelajagi faqatgina tikuvchilik, pozondachilik, tomorqachilik va mana shunaqangi kasblar bilan bog'liq bo'ladimi yoki innovatsiya yo'nalishlariga, iqtisodiyot yo'nalishlariga, axborot texnologiyalari yo'nalishlariga va juda ham mana shu ko'proq erkaklar shug'ullanadigan kasblarga ham qiziqtirish ishlari jadallashtiriladimi? Bu narsani o'zi boshladik. Mana bitta misol aytishim mumkin. Mana o'tgan hafta o'sha Xorazm viloyatida bo'lganimizda Xonqo tumaniga men o'zim bordim. O'sha yerda o'sha birinchi sonli kasb fan maktabida yoshlar bilan uchrashuv o'tkazdik. Asosan 65% qizlarimiz o'qishayotgan u yerda. Va o'sha qizlarimizdan taklif so'raganimizni aynan siz aytganingizdek, o'sha IT yo'nalishi bo'yicha o'quv maskani bo'lsa va shu yo'nalishda shu veb dasturlash, veb dizayn bo'yicha yoki veb modellirovaniye o'sha kiyim-kechaklar haqidagi bo'lsa, kurs bo'lsa, ularda ishtiyoq borligimizni bildik va o'sha misol tariqasida, tajriba tariqasida mana o'sha Xorazm viloyati Xonqo tumanida va bizga birlashgan Qo'shko'pir tumanida va Qozog'iston Respublikasi o'sha Nukus shahrida tashkil etgan o'sha o'quv markazimizda o'sha IT yo'nalishi ham o'sha yangicha zamonaviy kasblar bo'yicha yo'nalishni tashkil qilishni reja qildik. Men o'ylaymanki, bu narsa uje yanvar oyidan o'qishni boshlaymiz va boshqa tumanlarimizda ham, viloyatlarimizda bu narsani yo'lga qo'yamiz, chunki bu narsaga talab bor ekan. Bundan tashqari tadbirda Tanzila Narbayeva ish haqi mavzusiga ham alohida to'xtalib, bandlik va mehnat munosabatlari vaziriga savollar bilan yuzlandi. Oylik maoshlarini minimum miqdorini belgilash va uni oshirib borish bo'yicha nima ish qilmoqchisizlar 21-yilda? Agar ish joyini yaratdim deb hamma hisobot beraveradi, mana yaratdim deb ko'rsatadi. Lekin u qanchalik daromadlik ish o'rni, qanchalik muhofazalangan ish o'rni, qanchalik ayollarga yoqyapti. U birdaniga xursand bo'lishi mumkin bechara ayolki, mana ish joyimga ega bo'ldim, uyda o'tirganidim, ozgina bo'lsa ham mablag' topaman deydi. Lekin 3 oy, 4 oy ishlagandan keyin u mablag'ini hech narsasiga yetkaza olmasa juda ham qiyin bo'ladi. Nima deb javob berishimizni bilmay qolamiz. Shuning uchun qanaqa rejalar bor bu bo'yicha? Bu borada juda ham haqiqatda to'g'ri savol berdingiz. Oxirgi mana 3 oy, 4 oy ichida ommaviy axborot vositalari orqali juda ham ko'plab fuqarolar murojaat bizga ham kelib tushdi. Aynan shu ish haqi miqdorlari bo'yicha biz ochiq aytishimiz kerak, o'sha hududlarda o'tkazgan ish beruvchilar bilan birgalikda o'tkazgan uchrashuvlarimizda bu narsani ham ko'tardik masalani. Endi bilamizki, hozirgi kunda mana respublikamiz bo'yicha ish haqining eng kam miqdori belgilangan miqdori bor. Bu narsa farmon bilan tasdiqlab qo'yilgan, uzi belgilab boradi. Lekin o'sha tadbirkorlarimiz orasida shu masalani ko'targanimizda ular bu masalani ish undorligi bilan bog'lashdi. Ya'niki o'sha ish undorligiga qarab
biz demek ish haqini ko'tarishimiz mumkin, bunga qarshimasmiz degan fikrlarni berishdi. Endi ishimdorlik o'z navbatida, demak, o'sha bugungi kunda bozorning ochiqligiga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun hozir hukumat tomonidan shunday bir kompleks chora ko'ryapmizki, bu birinchisi demak, ishimdorlikni oshirish va albatta ishlab chiqargan mahsulotni demak, bozorni ta'minlash bo'yicha juda katta kompleks choralar. Men o'ylayman, 21-yildan bu narsani boshidan kengroq yopishga erishamiz. Yig'ilish so'ngida takliflar berildi. Jumladan ular orasida ayollar huquqlari bo'yicha yangi o'quv modeli joriy qilinishi ham ko'zda tutilgan.